Kobalt avtomashinasi nima sababdan ag'darilib ketdi? Yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan joyni o'rganish, aniqlangan kamchiliklarni bartaraf etish va ushbu turdagi yo'l transport hodisalarining oldini olishga qaratilgan targ'ibot ishlarini olib borish maqsadida Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi rahbariyati va tuman mutasaddilaridan tashkil topgan ishchi guruh voqea joyiga yig'ildi. Geldi yolcunu çürü olduk içinde yana bitti odam vardı yaptı. İçini gördüm odam yok iken. Benden aldım 202 bir tracker kep toktadım. Tracker'da okasın, tracker'da haydavuşlarımla birlikte yordam verdik. İçine karakamız ki odam yok iken. Odam boşundan beri 20 metre bir adı aylanıp geliyordukken vakti düşüp odan iken. Kobilde nereye koyan, gelin gelip beka. Bitti koronu boşunasını toktadım, pizzi oradan ben 8 gün attım. Yol transport hodisasining kelib chiqish sabablarini o'rgan yanimizda shu narsa ma'lum bo'ldiki, ta'mirlashchilar ketayotganligi sababli bir taraflama harakat bo'lib turibdi. Yo'l belgilari o'rnatilgan bo'lsa-da, tezlikni pasaytirish, ogohlantiruvchi yo'l belgilarimiz o'rnatilgan bo'lsa-da, haydovchi tezlikni oshirish natijasida odam o'limi bilan bog'liq yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Yo'lni ta'mirlanayotgan joylarda yo'l belgilari yordamida yoritish moslamalarini o'rnatib ta'mirlash ishlari qayerga bajarilayotgan bo'lsa, ushbu joylarda ko'chma yoritish moslamalarini o'rnatishni ular bilan kelishib oldik. Ushbu M39 avtomagistral yo'li Toshkent-Termiz yo'li O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2020-yil 10-yanvardagi 45-65 sonli qaroriga asosan ta'mirlanishga tushgan. Hozirgi kunda mana shu Ozarbayjon Respublikasining Akkord kompaniyasi tomonidan ta'mirlash ishlari olib borilmoqda. Hozir bu hududda sodir bo'lgan avtohalokat natijasini o'rganib chiqib, mutasaddilar bilan birgalikda hamda Akkord kompaniyasi bilan birgalikda sodir bo'lgan avtohalokatni oldini olish maqsadida bu yerda tungi yoritish moslamalarini o'rnatishga kelishib olindi. Akkord kompaniyasi necha kilometr masofani o'sha ta'mirlashdi bo'lgan zimmasiga? Bu yilda 9 kilometr. 9 kilometr. O'sha 9 kilometr ichida bu yer. 9 kilometr ichida xuddi shu. Mana shu qancha muddatda tugatilgan shartnomada kelishdi? 2020-2022 yillarda. 9 kilometrni o'zini 2 yil davomida deb kelishdi. Xuddi shunday. Ta'mirlanayotgan yo'lda harakat ishtirokchilarini, ya'ni haydovchilarni, avtomashinalarni e'tiborini tortish uchun yo'l belgidan boshqa yana nimalar qilish mumkin? Biz hozir boshliqlarning bu masalani muzokara qilib gaplashdik. Yo'llarga yana bu kunash yorlig'i osvetlenilar yoriqlarni qo'yamiz. Yo'l belgilari bizim yo'l belgilarimiz chertoj bo'yicha hammasi turibdi yo'lda. Hech bir muammomiz yo'q shu yo'l belgilaridan. Nasib bo'lsa bu 2 kunlarda biz yo'lning osvetleniyasini ham qilib qo'yamiz. Nima sababdan shu kungacha qurilish bo'layotgan joylarda tunda mashinalar bilmaydi-ku harakat ishtirokchilari. Shuni ko'rinishini, aniq ko'rinishi ta'minlash maqsadida shunda projektorlar o'sha yoritish chiroqlarini o'rnatmagansizlar. Tok muammolarimiz bo'lmagani uchun biz shu masalani yo'liga qo'yolmadik. No endi sonishni batareyalardan foydalanib olib qo'yamiz. Tabiiy. Qancha muddat o'rnatib bera olasiz? Buni nasib bo'lsa bu 2 kunlarda hal qilib beramiz. 2020 yil 10-dekabr kuni soat 21:30 larda Sherobod tumani Oltin voha mahallasi hududidan o'tuvchi xalqaro ahamiyatga ega bo'lgan M39 avtomobil yo'lining 1415-kilometrida Sherobod tumani Qulqsho mahallasida yashovchi boshqaruvda bo'lgan Cobalt rusumli avtomashinasini Termiz Toshkent yo'nalishida boshqarib kelib, ushbu yo'lda yo'lning qurilish ishlari olib borilayotgan hududda avtomashina tezligini oshirib boshqarish natijasida yo'l chekkasiga chiqib ketish natijasida yo'l transport hodisasi yuz bergan. Natijada avtomashina haydovchisi olgan tan jarohatlari natijasida hodisa sodir bo'lgan joyda vafot etgan. Ushbu hodisa yuz bergan vaqtda avtomashina ichida bo'lgan yo'lovchi bilan dastlabki surishtiruv harakatlari olib borilmoqda. Hozirgi kunda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 266-moddasi 2 qismiga asosan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Sodir etilgan yo'l transport hodisalarining asosiy qismini tezlikni oshirish va charchoq holatida avtomashina boshqarganlik natijasida yuz berayotganligi, lekin nima sababdan inson ushbu holatlarni ko'ra bila turib xulosa chiqarmaydi.
aziz bo'lgan jonini, sog'ligini xatarga qo'yadi. Mutasaddilar tomonidan olib borilayotgan amaliy harakatlar, targ'ibotlar barchasi biz harakat ishtirokchilarining xavfsizligimizni ta'minlash maqsadida-ku. Qoidalarga amal qiling. O'ylaymizki, ushbu so'zlar shunchaki ibora bo'lib qolmaydi. Yo'llaringiz bexatar bo'lsin.